do'stlar mana bu oldinda ketayotgan mikserga e'tibor beramiz sementaozga o'zimda ham bir <laughs> kun shunaqa holat bo'ldida orqamda kobalt kelyapti hech o'ta olmadi oldindan moshina uzilmay kelyapti keyin ikki uch marta поvот yogsam o'tmadi keyin nariroqqa borib o'tib turib to'xtatdi to'xtatdida meni nima deydi Nima поворотni o'ng yoqdingda to'xtamading dedi. ey inson dedim qachondanberi shayoi qilasiz dedim o'ngga pоворот yoqsa bu degani oldinda moshinani quvib o'tsang bo'ladi degani chapga pоvоrotni yoqsa to'xtab turib oldindan moshina kelyapti o'ta olmaysan degani shuni ko'pchilik bilmas ekan mana videoni ko'ringlar oldi oldidagi mashinaga. moshinalar o'tib kelyapti mana qaranglar endi qaranglar nima qilyapti o'ngga поворотникni yoqdi bu degani oldinda moshina yo'q quvib o'tsang bo'ladi degani mikser shofyoriga respekt katta trassalarda eng ko'p avariya bo'layotganini asosiy sababi noto'g'ri obgon qilishda bo'lyapti yana qaytaraman chapga повотник yoqdik bu degani oldinda moshina bor quvib o'tma o'ngga yoqsak bo'ldi oldindan moshina bemalol quvib o'tsang bo'ladi degani shuni esinglardan chiqarmanglar bu videoni iloji boricha shu yangi shafyorlarga jo'natib qo'yamiz